alaykum. Mahallalar hayotiga oid yangiliklar tahlili bilan haftada biz. Hafta avvalida prezidentimiz Andijon viloyatiga tashrifi davomida yangi Andijondagi bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirdi. Ushbu shahar Andijon tumanidagi Adirlikda qishloq xo'jaligida foydalanilmagan 4000 gektar maydonda barpo etilmoqda. Qurilish 8 bosqichda rejalashtirilgan bo'lib, hozirda 1770 ta xonadonli 63 ta uy foydalanishga topshirilgan. Shuningdek, 1680 o'rinli maktab, 420 o'rinli bolalar bog'chasi, 250 qatnovga mo'ljallangan poliklinika qurilgan. Yengil sanoat korxonasi, ipoteka markazi tashkil etilgan. Davlatimiz rahbari hudud bo'ylab yurib, yangi majmualarni ko'zdan kechirdi. Loyiha ko'lami keng. Hududning 1439 gektarida 2000 ta ko'p qavatli turar joy qad rostlaydi. Shuningdek, ko'plab savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari, 1820 gektarda yashil hududlar tashkil etiladi. Qurilishlar bitgach, bu yerda 410 ming nafardan ziyod aholi yashashi mumkin bo'ladi. Davlatimiz rahbari yangi Andijon mahallasida qulayliklar ko'lamini yanada kengaytirish, infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berdi. An'anaga ko'ra, har yili O'zbekistonda Birlashgan Millatlar Tashkilotining 10 dan ortiq dasturlari, fondlari va agentliklari yillik faoliyat dasturlarini muhokama qiladi. Bu gal Shahrisabzdagi Oqsaroy majmuasi muloqotlarga mezbonlik qildi. Dastur doirasida O'zbekiston mahallalari uyushmasi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti o'rtasida hamkorlik masalalari ko'rib chiqildi. Uchrashuvda O'zbekiston mahallalari uyushmasining bugungi kundagi faoliyati, kelajakdagi rejalari xususida ma'lumot berildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi, UNICEF yuksalish harakati, Shveysariya hamkorlik rivojlantirish agentligi hamda O'zbekiston mahallalari uyushmasi hamkorligida yangi loyihaga qo'l urildi. Yangi pilot loyiha birinchilardan bo'lib Shahrisabzdagi Zingiron mahallasida tashkil etildi. Barcha sharoitlarga ega innovatsion yoshlar markazi. Mazkur loyiha yoshlar taraqqiyotiga jamoaviy yondashuvning yaqqol namunasi bo'ldi. Yoshlar innovatsion markazida 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlarni raqamli texnologiyalar, tadbirkorlik, xorijiy tillar, psixologiya, jamoaviy faollik, kasbiy ko'nikmalarga o'rgatiladi. Yoshlar bilan birga tamoyili asosida zamonaviy menejment asoslari bo'yicha ta'lim beriladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti oilasi, ya'ni uning tarkibidagi tuzilmalar vakillari Shahrisabz shahri va tumandagi mahallalar faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Shahrisabz turistik markazi imkoniyatlari mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Bizda yana bir yaxshi xabar bor. Har oyning bitta shanba va yakshanbasi oila va mehnat jamoasi bilan sayohatga chiqish kuni deb e'lon qilinadi. Yoshlar o'rtasidagi tanlov va musobaqalar g'oliblariga O'zbekiston bo'ylab sayohat yo'llamalari sovg'a qilinadi. Shu bilan birgalikda ichki turizm targ'ibotiga har yili 20 milliard so'm mablag' ajratiladi. Mutasaddilarga ekstremal turizmni rivojlantirish bo'yicha alohida chora-tadbirlar ishlab chiqish topshirildi. Biz davom etamiz. Farg'onaning borib ko'rsa arziydigan joylari ko'p. Dunyoda eng yirik anklav hududlardan biri bo'lgan So'x tumani mahallalariga odamlarning yaxshi yashashlari uchun kirib kelayotgan yaxshi imkoniyatlar haqida hamkasbim Maftuna Mamasiddiqova tanishtiradi. Bir viqor tog'lar, undan oqib tushayotgan shifobaxsh suv. Tabiat o'zining bor tarovatini So'xga in'om etgandek go'yo. Odamlari samimiy, soddalik, oddiylik ularning hayoti, turmushida ham o'z aksini ko'rsatadi. Bugun So'xda yaxshi yashash uchun barcha sharoitlar bor. Infratuzilma imkoniyatlarida aytarli muammo qolmagan. Bu kunlarga yetish uchun ko'p yillar bezovta, behalovat o'tgan bu yerliklarni. So'xda umuman hayot o'zgardi. Hattoki So'xni qiyofasi ham shahar qiyofasiga aylandi. Shu paytgacha bitta ham So'xda ko'p qavatli uylar bo'lmasdi. Mana hozir oxirgi kunlarda 10 ta 15 ta ko'p qavatli uylar qurib foydalanishga topshirdi. Aholini kayfiyati yaxshi. Barcha ko'chalarimiz asfaltlashtirib, aholi xonadonlar ichimlik suv bilan ta'minladi. Biz o'zimiz maktabga loy ko'chada borib kelardik. Hozir esa asfaltda yuribmiz. Bu bizga muvaffaqiyat. Avvallari so'xliklarning eng katta muammosi yo'l mashaqqati edi. So'x tumanini viloyat markazi bilan bog'lab turadigan yo'lning masofasi nari borsa 100-120 kilometr atrofida. Ammo ilgari So'xda yashovchi yurtdoshlarimiz viloyat markaziga borish uchun kunlab vaqt sarflagan,
paytlar ham bo'lgan. Ilgari anklav bu hududdagi odamlarni og'rintiradigan yana bir masala bor edi. Narx-navoning mo'tadil emasligi, ammo hudud turg'unlarining boshqa imkoniyatlari bo'lmagan. To'rt tomonini qo'shni davlat o'rab turadigan manzilda yashaydi ular. Sovuq kunlarda bir kunligini eslang, bir soatini eslang. O'sha biz kunlab, oralab o'sha yerda hamma borardi. Bitta qovun uchun, misol Farg'onada 25 ming bo'lsa, hozirgi narxda bizni suqdan 50 mingga olardik. Chunki yo'lda qiyinchilik bo'lardi. Ming rahmat davlat rahbarimizga shunday sharoit yaratibdi. Mana hozir narx-navo arzon, mana qarang, hozir nechta furalar kelyapti suqqa. O'shanaqa sharoitda yashaganmiz. Hozir biz minnatdormiz. Birgina dehqonchilik emas, endi bu yerda tadbirkorlik ham rivojlanib bormoqda. Inson qadri ustuvor imkoniyatlar odamlarni yaxshi tashabbuslarga chorlayotgani rost. Shahar shovqinidan charchagan bo'lsangiz, So'x tumaniga bir bor keling. Maroqli hordiq sizga hamrohlik qiladi. Bu kun Maftuna Mamasdikova, Abdulloh Rashidov, Farg'ona. Yoshlar ijod saroyida may-iyul oylarida bo'lib o'tadigan mahalla fuqarolar yig'ini raisi saylovlarini tashkil etish va o'tkazishga bag'ishlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. So'nggi yillarda mahalla institutining jamiyat hayotidagi rolini mustahkamlash, tizimni bosqichma-bosqich rivojlantirish, uning moliyaviy imkoniyatlarini yanada kengaytirish bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda 9452 ta mahallada 57132 nafar mahalla yettiligi a'zolari faoliyat olib bormoqda. O'zbekiston Respublikasining fuqarolar yig'ini raisi saylovi to'g'risidagi qonuniga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarga muvofiq endilikda mahalla fuqarolar yig'ini raislarining vakolat muddati 5 yilga uzaytirildi. Qonunchilikdagi muhim o'zgartirishlardan yana biri fuqarolar yig'ini raisi saylovini o'tkazish muddatlarini belgilash normasi endilikda Qoraqalpog'iston Respublikasi Yuqori Kengashi, xalq deputatlari, viloyat va Toshkent shahar kengashlari vakolatlariga o'tkazilgan bo'lib, ushbu o'zgartirish joylardagi mahalla fuqarolar yig'inlarining mahalliy vakillik organlari bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'yishga yordam beradi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad mahalla raisi sayloviga tayyorgarlik tadbirlarini, o'tkazish muddatlarini va tartibini belgilovchi vakolatlarni nomarkazlashtirish hisoblanadi. Saylovlarni yuqori saviyada tashkil etish maqsadida Adliya vazirligi bilan birgalikda saylovni tashkil etish va o'tkazishga ko'maklashuvchi Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar komissiyalarining 338 nafar a'zolari uchun onlayn o'quv seminari o'tkazildi. Matbuot anjumanida saylov kampaniyasining rasmiy belgisi va shiorlari taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Shuningdek, jamoatchilik faollari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollar yuzasidan atroflicha javob olishdi. Dasturimiz so'ngida yurtdoshlarimizni joriy yilning may-iyul oyida bo'lib o'tadigan mahalla raislari saylovida faol ishtirok etishga chaqirib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. Aziz yurtdoshlar, joriy yilning may-iyul oylarida yurtimizda muhim siyosiy ijtimoiy tadbir fuqarolar yig'inlari raislari saylovi o'tkaziladi. Inson qadri mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar negizida ayni shu ezgu tamoyil ustuvor omilga aylandi. Prezidentimiz tashabbusi bilan joriy etilgan mahalla yettiligi odamlar muammolariga yechim, qalbiga yo'l topyapti. Mahallaga vakolat, byudjet berilgani bois aholi farovonligi oshmoqda. Mana shunday ishlar ko'lamining yanada keng quloch yozishida siz ham o'z hissangizni qo'shing. Buning uchun mahalla tizimining yanada xalqchil tuzilma bo'lib shakllanishi hamda islohotlar jarayonida uning faol ishtirokini ta'minlash zarur. Mazkur saylov buning birdan bir huquqiy omilidir. Shunday ekan, siz ham may-iyul oylarida bo'lib o'tadigan fuqarolar yig'inlari raislari saylovida faol ishtirok eting.